Скидка bo'lsa shunaqa bo'pti-da, qizlar, faqat нижний бельё ni emasda, sizlar uchun shunaqa asal ko'rinishdagi, judayam chiroyli, ya'ni модный модный deydimi, shunaqa variantlarimizni, ya'ni penyuarlarimizni ham 45 000 so'mdan qilib qo'yganmiz. Model ajratib o'tirmadik. Xohlaganinglarni, mana tepadagi variantlarimiz ham, mana buni ichi ham to'la turibdi. Bularimizni ham maza qilib 45 000 so'mdan tanlab olsanglar bo'ladi. Modeli, ranglari bilan, qizlar, xullas, shu model yoqdi sizlarga, qizilidan kerak emas, sizlarga elektrdan kerak yokida oqidan kerak yokida qorasidan kerak, to'g'rimi? Shunaqa qilib bemalol yoqtirgan modelinglarni, yoqtirgan ranginglarni tanlab olsanglar bo'ladi, qizlar. 45 000 dan. Mana shu rasmda qanaqa bo'lsa, ichidagisi ham xuddi shunaqa, qizlar. Man hozir bu скидка mizni, qizlar, mana bu обзор larimizni Chilonzor filialidan qilyapman. Bemalol kelaverasizlar.